dayımın çaresin tapken, menge taş atken, ge canını atken, dert çeksem oltrap yanımda yatken, bu menin anam, bu menin anam. Har bir istagimning çaresin tapken, menge taş atken, ge canını atken, dert çeksem yanımda oltrap yatken. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Pichoqchi mahallasiga Pastqirg'om tumaniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Santalat xolamni 62 yoshlarida tavallud ayyomlarida tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari O'rinboy akamga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar Rossiyadan o'g'illari Ma'murjon akam, shu yerdan qizlari Nigora opam, Jo'rabek akam, Azamat akam, G'ulom akam, Jo'rabek akam o'g'illari. U kishining ham ajoyib sovg'alari bor, Xurshid akam ajoyib sovg'alari bor. Kelinlar Farangiz opam, ikkita Farida opamlar kelinlari, qolaversa Nargiza opamlar nomlaridan, ya'ni barcha yaqinlar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Başını eksem, men borman ki mehr tutmaz boşqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Kuştan sen tinmagan bedarım, bu uşaq canımga madarım. Yaltızli lalali baharım. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadri baland qadrdonlar, assalomu alaykum. Santalat ona, O'rinboy aka, tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar, Santalat ona, 62 bahorlarni qarshi olib siz bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan ehtibor fazilatingiz, olisdagi shu yerdagi o'g'illaringiz, kelinlaringiz, qizlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, bugun xonadonimizni farishtasi bo'lmoq bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz, bizlarni eng yaxshi ko'rgan insonimiz, mehribonimizni bugun tavallud ayyomlari 62 yoshlarda qarshi olmoqdalar. Albatta onajonimizga bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar topshirib qo'ysangiz deb iltimos qilganlar. Birinchi galda albatta olisdan o'g'lingiz Mahmudjon akam nomlaridan, shu yerdan qizingiz Nigora opamlar nomlaridan, o'g'lingiz Jo'rabek akamlar, qolaversa Jo'rabek akamni o'g'illari shu yerdan Xurshid akamlar nomlaridan, qolaversa o'g'illaringiz Azamat akam, G'ulom akam nomlaridan, kelinlaringiz Farangiz opam, Farida opamlar nomlaridan, ikkala keliningiz ham qolaversa Nargiza opamlar nomlaridan. Aynan sizlar uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bor. Birinchi galda albatta aynan siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalarimiz, bitta mehmonlarning guldurasi qasaklari sadosida qabul qilib olasiz. Marhamat, guldurasi qasaklari. Siz qalbimning durisiz, olam aro mehrida. Mana shu ajoyib bo'lgan guldastalar Ma'murjon akam nomlaridan ekan. Nimagaki kecha men gaplashsam, onajonimni tavallud ayyomlari bo'lmoqda o'zim borolmay turibman. O'rtamizda kattadan katta yo'llar, masofalar bor. Shu sababli mehribonimga, jannat makonimga chiroyli guldastalarni olib borsangiz, nimagaki bizlarni onajonimiz biz uchun har doim eng chiroyli ayol bo'lib qolaveradilar. Xohlardimki har doim sog' bo'lsangiz, salomat bo'lsangiz, aynan shu fazilatingiz uchun katta baxt, katta shodiyona. Qolaversa hali hammasi emas, kecha Ma'murjon bilan gaplashsam, onajonimizni davraga taklif etsangiz, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimiz, oilamizning farishtasi, sarishtasi onajonimizni chaqirsangiz, yo'llarida oilamiz ustuni bor, qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, tirik xalqonimiz, padarimiz, urug'imiz shu yerda bo'ladilar. Albatta otajonimizga ham maxsus soatlarimiz bor deganda, O'rinboy aka aynan siz uchun ajoyib bo'lgan qo'l soatlari bor ekan, marhamat bitta chiroyli qilib taqib qo'yasiz, o'tkazib qo'yasiz, guldurasi qarsaklar bilan qo'llab quvvatlantiramiz. Yeah.
kerak soatlar aynan olisdagi o'g'lingiz Mahmudjon aka nomlaridan qabul qilib olasiz. O'zlar olislarda bo'lishlariga qaramasdan bu harakat qilganki, ota-onasi xursand bo'lsa, oilamiz uni turdagi o'g'limiz ishongan rahmat bo'lsa, oilamizning farishtasi sarishtasi bizlarni mehribonimiz jannat makonimizga azimas bo'lsa-da sovg'alarimizni qabul qilsinlar. Nimaga arzimas? Sababki ota-onamizga butun dunyo sovg'alarini olib bersak ham bir kechalik bedor o'tkazgan kunlarni qarzini uzolmaymiz. Shu sababli mehribonimizga jannat makonimizga qancha sovg'a salomlar bersak ham baribir kamlik qiladi. Ota-onamiz borliklari o'zimiz uchun baxt, katta boyligimiz. Ota-onamiz faqat uyimiz to'rida savlat to'kib tursalar shuni o'zimiz uchun katta sovg'a bo'ladi deganda. Qolaversa shu yerga jo'rab ekanmi o'g'illari xursand ekanmi chaqirmoqchiman. Aynan sizlar uchun maxsus sovg'alarni keltiradilar. Albatta mehmonlarning gulduros qarsaklar sadosida jo'rab ekanmi o'g'illari xursand ekanmi shu yerga taklif qilamiz. Marhamat sovg'alar bilan birgalikda. Masajlar bo'lgan pullar ham aynan siz uchun mehribon o'g'lingiz Jo'rabek aka nomlaridan. Qolaversa davramizga Azamat akamni taklif qilsam, Azamat akamni maxsus sovg'alari bor ekan. Shu yerdan Azamat aka keling. Maxsus sovg'alarni Azamat akamni aynan siz uchun maxsus sovg'alari. Gulduros qarsaklar bo'lganingiz albatta. Ko'zlarimning nurisiz siz qalbimning durisiz olam aro mehrda onalar mashhursiz siz bor hayot boshqacha unda yashash boshqacha siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha Hurmatli ehtiromli mikrofonni albatta akamga beraman. Ikki og'iz yaxshilar bor ekan. Assalomu alaykum deya yaqindan kelgan mehmonlar bilan mezbonlar. Mana bugun yig'ilishimiz savatchisi bo'lgan onajonimning tug'ilgan kunlari bilan. Chiyraga tabriklayman. Dadam bilan ayam sog' bo'lsin sizlar vaqtingizga. Eng yomon shunday o'tsin. Rahmat sizlarga. Bu ham pullar deyimlar aynan siz uchun ekan tartib qo'yganmiz. Xonajonimizni kelajaklarni ko'taramiz, xursand qilamiz deb aynan siz uchun ajoyib sovg'alar. Bu biroz tasavvur bilan qo'llab-quvvatlaymiz, marhamat. Qarashda joy bo'lgan tilla buyumlar faqatgina siz uchun santalat qolar faqatgina sizni kayfiyatingizni ko'tarish uchun albatta hali bu hammasi emas siz uchun bir biridan mehribon farzandlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yildiki aniqrog'i aynan sizlar uchun ancha bo'libdi murojaat qilganlar ota-onamizni xursand qilmoqchimiz ota-onamizni kayfiyatlarini ko'taramiz ota-onamizga xursandchilik ulashsak Nima qilsak-ki, ota-onamizni xursand qila olamiz deb siz uchun yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, agar mayilsangiz, sizlarga uni ko'rib qo'yadigan farzandlaringiz aynan sizlar uchun maxsus sovg'alar bor. Men uchun yagona mehribon onam. O'zlari o'ylamay deydilar bolam. Har kuni nonvoy ishlarlar otam. Otajon, onajon, boringizga shukr. Bir avlod bo'lmay o'sib ulg'aydik. Hayotning zavqiyu g'amini ko'rdik. Shu sabab mustahkam binoda topdik. Otajon, onajon, boringizga shukr. Biz uchun sog'lig'i unutgan go'xo. Sayohat nelegan ko'rmagan hatto Ne topsa faqat bizga aylagan ravo otajon
onajon bolingizga shukr. Tog'dek sabri bor, sirdoshim onam. Tog'dek dardi bor, dardkashim otam. Siz sabab biz uchun yorug'dir olam. Otajon, onajon bolingizga shukr deb mana shunday javob bergan satrlarni albatta barcha farzandlar nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa guldiraz farzandlar bilan birgalikda yana bir bor tavallud ayyomidan tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar muborak bo'lsa. Albatta hali bu hammasi emas. Siz uchun opamlarni, ya'ni kelinizni maxsus sovg'alari ajoyib guldastalar bor ekan. Marhamat bitta guldiraz farzandlar asosida kelinizni maxsus gullarni bo'lmadi. Bu maxsus sovg'alar aynan siz uchun tilla uzuklar, ajoyib guldastalar, guldiraz xarsanglar bilan birgalikda. Va albatta barcha sovg'alar bilan birgalikda to'xtatar dilingiz xonlari marhamat yo'llarga o'tib olasiz. Assalomu alaykum hammalaringizga. Sizlar kelganlaringiz uchun ham kattakon rahmat. Jannat ifori taralib turuvchi onajonimni bugun tug'ilgan kunlari 62 yoshlari ekan. Men onajonimni 62 yoshlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Uzoqda yurgan xo'jayinim shu munosabat bilan barchada ayajonim qadrdon bo'lib kelgan odamlarni ham tabriklab qo'yishlarini so'rab qolaman. Dadajonim ham bizni baxtimizga bosh bo'lib, sog' bo'lib yurishlarini tilayman Allohdan. Ayajon bizni baxtimizga sog' bo'ling. Bunday kunlaringiz ko'pdan ko'p bo'lishligini tilab qolaman. Jajiginachi nevaralaringiz ham sizni tabriklab qoladi. Ikki og'iz gapir. Onajonim mehribon, siz gul bo'lsa siz bog'bonim, ko'zim ochib sizning ko'zingiz tufayli inson bo'lib, duoximin tez yog'sa tinchlik yog'sa qo'shing. E, mana tez gapi yo'q. Rahmat, pulingizni chiqarib oling, albatta tinchlikka hissa qo'shasiz, xo'jasi xudo xohlasa. Mana tez, rahmat. Baxtimizga sog' bo'ling ayajon. Bunday kunlaringiz ko'pdan ko'p bo'lishini tilakdoshimiz. Rahmat, bitta guldiraz qarsaklar bo'lsa albatta, rahmat yaxshiyatchi. Gandaga ajoyib bo'lgan tilaklarda kelinigiz Farida opamga taklif qilamiz, ajoyib bo'lgan tilla brasletlari bor. Guldiraz qarsaklar bilan Farida opamga ajoyib sovg'alar birgalikda. Siz duolar qilsangiz, omad kunlar boshqa. Mana kunlar ekan, kunlar ekan bilan birgalikda. Onam kasalman deman. Onam kasalman deman. Kameraga bu tarafga qarab oling. Jo'rabek aka, yonlarga turib oling bunaqasiga. Marhamat. Onajonim, dadajonim yuzlarga kirsinlar. Hamisha yaxshi kunlarimizda yursinlar. Ular. Kim niyat degan bo'lsa niyati ketsin. Rahmat. Onajonim yuzlarga kiring, dadam boshga sog' bo'ling. Rahmat. Olqishlab qo'ysak bo'ladi albatta. Rahmat yaxshi qilyapti. Rahmat, sog' salomat bo'ling. Rahmat, yaxshi kelibsiz, rahmat, sog'u salomat bo'ling. Albatta hali bu hammasi emas, aynan siz uchun joni jigarlaringiz, qondoshlaringiz, santalat xola, opa ukalaringiz, ya'ni opa singillaringiz nomlaridan ajoyib sovg'alar bor ekan. Mana shu yerga xolamlarni taklif qilardimu, aynan siz uchun ajoyib bo'lgan tilla sovg'alari bor ekan. Marhamat, chiroyli qilib o'tkazib qo'yamiz, undan keyin yaxshi tilaklarni birma bir eshitamiz. Marhamat, guldiraz qarsaklar bilan birgalikda. Kesen ben demen, kalır yaman ben demen.
Mikrofonni beraman, albatta joni jigarlarga ikki og'iz yaxshilikni eshitdik. Yo'llarga turib olasiz faqat. Yo'llarga turib olasiz. Santalar diyor ulardı, masiga hammasiga bosh qosh bo'lib yuzdaga kirishini Allohdan so'raymak. Yaxshi, sog' salomat bo'linglar. Bular bilan qo'sha qaring, ballaringizga hamisha bosh qosh bo'lguringizda. Tuylariga ishqi benim undan ber, devora chevrilar tuylariga hamisha sog' bo'lingizda. May. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Bu tug'un biroz xatsaga cho'laylik, albatta. Rahmat. Rahmat. Sizlar meni yozib tashlaysiz. Yo'llarga o'tib olasiz faqat. Yo'llarga o'tib oling, yozib yaxshiligi sizda kutib qolamiz. Ha, Santarajon, yuzga kir, qo'shqaring va qo'shaqar, baxtli bo'l. Ballar huzurni ko'r. Nima deyapsan, niyatlaring yetinganini, sog' salomat. Devora chevralarning huzurini ko'rgan. Rahmat. Rahmat, bitta gul biroz xatsangiz bo'lsa, xushalog'atlar bo'ldi, yaxshilanglar bo'ldi. Rahmat. Rahmat albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiramiz. Bo'lmaydi, yaxshi tilaklar qiladigan. Kim qoldi, yaxshi tilaklar qilmadigan. Qo'shnilar chiqmadimi? Qo'shnilar. Dugonalar, kelin yonlarga kelib oling. Do'st bo'lsang yonimda turdi, marhamat dugonangizdan do'stingizga yaxshi tilaklar eshitamiz. Bugun tavallud kunini nishonlayotgan dugonamga uzoq umr, sihat, salomatlik, iloyi. Nima niyat qilgansa niyatlariga yetib, yana 100 yoshligini nishonlasin. Rahmat, bitta o'qishlab qo'yilgan albatta. Rahmat, rahmat degonlarga katta rahmat. Albatta, aynan siz uchun galdagi ajoyib bo'lgan sovg'ani, ajoyib bo'lgan tilakni turmush o'rtog'ingizdan, farzandlaringizdan, otasidan kutib qolamiz. Rahmat, siz uchun ajoyib bo'lgan tilla zuglar shaxsingizdan taqdim etdilar. Rahmat. Rahmat, endi siz chiroyli qilib ko'rsatganingizga rahmat. Аллон бордона кеза киган мусулмонлар. Ола урса ма. Манын хагайка. Жок, бу юзага кесе. Ундан кийинга мунам аттарок даврлар болушун керек. Рахмат, рахмат деген. Рахмат, ойчилар кояман деп атырат. Бу сиз хангерде кошадан тилдегиде чыдайлык болгон алекле. Fazlalarga ko'p-ko'p nabira evara chevara begonalarga ham birgalikda bosh bo'lib yuring, duo bo'lib yuring. Albatta endi shunday chiroyli bayramonadan bilan davom ettiramiz. Agar mayli desangiz, qachon bo'lmasangiz, galdagi navbatda chiroyli taronaga beramiz. Hammamiz o'yin kulgi bilan davom ettiramiz. Hali sovg'alar sanasi bo'lgan yo'q, siz uchun galdagi ajoyib bo'lgan sovg'alar bor. Hozircha galdagi navbatda chiroyli qo'shiq beramiz.
پل میکنن شبا شبا میکنن نرس هم نرس هم میکنن شبا شبا میکنن نرس هم نرس هم میکنن بخشن نگاه میکنن یه دیل هفت هم میکنن Rahmat bachcha rahmat. Xo'p, bizga bo'lib turgan bo'lamiz. Xush kelibsizlar bizning davramizga. Meni bolalarim shunchalik qilishibdilar, o'zim xabarim yo'q. Mayli, birlariga ming bersin. Bolalarim bilan hamisha bolalarimni uyim bulg'ilariga, tomoqchoqliklariga kiraylik. Sizga umr bersin. Bolalarim 100 yoshga kirganda yollarida turaylik. Bolalarim sog' bo'lsin. Bolalarim sog' bo'lsin. Uzoqdagi safardagi bolaga nima niyat qilib yurganmisan, niyat qilasiga yetsin. Otimdakilar ham hammagilasi. İyi ki mümkünleri bana şunday bulsun, gülsünler türkü bulsunlar, olsunlar oldurmasınlar. Hemşe toptanları, yakşı kullarına, kullarına, türlerine, yani çıkan maşinelerden binip tüzdürüştürler. Onlar da arkasından bu zarar doğru doğru sorayla gidemezsinler. Rahmat. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarda davom ettiramiz. Kiyandagi nomadni chiroyli fotosessiyaga beramiz. Mana shu kunga atab chiroyli qilib rasmlarga tushib istalikka qoldiramiz. Ham istalikka qoladi qolaversa tarixiy orqalarga muhrlab olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat kiyandagi nomad fotosessiyasi hammamiz yaqinroq turib olamiz. Istalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Birgalikda marhamat. Bu mening onam. Sotv audio formatda ovoz muruvvatini balandroq qiling.
çıkar.